Agar boshqalardan-da ko'proq daromad olishdan qo'rqsangiz, hoziroq bu videoni o'tkazib yuboring. Chunki keyingi gaplarim moliyaviy holatingizni butunlay yaxshi tomonga o'zgartirib yuborishi mumkin. Mening ismim Feruzbek Faxriddinov va men 5 yildan buyon grafik dizayn sohasida yuzlab real loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirib kelmoqdaman. Va endi bu sohani o'rganmoqchi bo'lganlar uchun yaxshi yangiligim bor. Area Info akademiyasida grafik dizayn kurslariga qabul boshlandi. Siz kurs davomida Photoshop, Canva, Figma hamda CorelDRAW dasturlarini mukammal darajada o'rganasiz hamda real buyurtmalar uchun o'z portfoliongizni shakllantirasiz. Eng muhimi, grafik dizayn orqali daromad qilish uchun kerakli bilim ko'nikmalarga ega bo'lasiz. Batafsil ma'lumot olishni xohlaysizmi? Hoziroq bepul sinov darsimizga yoziling. Kurs haqida barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin. Agar yuqoridagi takliflarimiz sizni qiziqtirgan bo'lsa, hoziroq izohlarda plyus belgisini qoldiring va biz siz bilan bog'lanamiz. Area Info Academy. O'z ko'nikmangizni kasbga aylantirishni bugundan boshlang.